Assalomu alaykum, hurmatli Metalmart obunachilari. Bugun biz Andijon shahridagi Урожайный filialiga kelib tushgan заказ imizni o'z nihoyasiga yetkazyapmiz. Bu yerga общий 30 metr barel qilyapmiz. Profillarimiz golddan iborat birinchi qatori, ikkinchi qatori silver. Shu holatda kombinatsiya qilib, gold palma qilib berdik. Ko'rib o'zlaring baho berishlaring mumkin. Chiroyli qilib. Xo'p, kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Metalmart kompaniyamizga murojaat qilishinglar mumkin. Xo'p, bu barelimizni 1 metri 550 ming so'm. Buni xuddi shuni tekstoletli varianti bor. Unisi 650 ming so'm. Bu turbali bo'lganligi uchun 550 ming so'mdan qilib beryapmiz. Tumbalarimiz полный silver цвет idan tanlagan uyda egasi o'zini вкус iga qarab, barelimizga mos tushishiga qarab. Tumbalarimiz narxi 450 ming so'm. Buni boshqacha цвет lari ham bor. 5-10 xil цвет ida qo'ysa bo'ladi buni ham. O'zini uyda вид iga qarab, barelni holatiga qarab qo'ysa bo'laveradi buni ham. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin yokida metalmart.uz Instagramiga murojaat qilishinglar ham mumkin.